Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. 2020-yil ba'zi savollari masalalari uchun ham ko'ramiz. Masalamizni etan, etilen va etilendan iborat aralashmani to'ldirish uchun deb aytgan ekan, yozib olamiz uglevodorodlarni. Men bizda etan etilen stilendan iborat gazlar aralashmasi bor ekan. Mana shu aralashmani yoqar ekanmiz. Tenglab olamiz. Aleksandr tinglab oldik. Endi qarang. Bizga aytyaptiki, umumiy jami kislorodlangan kislorodimiz bor ekan. Jami sarflangan kislorodimiz bir yarim mol ekan. Sizdan so'rayapti dastlabki aralashma massasini so'rayapti. Ya'ni uglevodorodlar massasini. Sizlarga man ahamiyat berishinglarni xohlayman. Mana bu joyiga masalan. Ekvivalentlar nisbatda degan. Bu nima degan? Avvalgi yillarda 18-yil, 2018-yil, 2019-yillarda stekiometrik nisbatda deb savollar berilardi. Eslaysizmi? Mana bu yil ekvivalentlar nisbatda degan savol chiqdi, qarang. Ekvivalentlar nisbat bilan stekiometrik nisbat degani bu nima degani? Pastga yozamiz. Stekiometrik nisbat degani bir-biridan ortib qolmasdan aksiga kirish. Misol uchun mana azot bilan vodorod birga 3 mol nisbatda aksiga kirishadi va ammiak hosil qiladi. Mana shu birga 3 mol nisbat bu stekiometrik nisbat. Tushunarli? Bir-biridan ortib qolmasdan turib aksiga kirishgan. Xo'p. Misol uchun bularni buni 1, buni hajmini 1, buni 3 deb oladigan bo'lsam, bir-biridan ortib qoladimi? Ortib qolmaydi. Shuning uchun bu stekiometrik nisbat. Ekvivalentlar nisbat bu teng, bir-biriga teng miqdorda degan. Etan, etilen va asetilen bir-biriga teng miqdorda olingan degan. Tushunarli? Shuning uchun keling biz bularni misol uchun chiroyli bo'lish uchun mana bularga to'g'rilab olamizmi? Mana bunga to'g'rilab olish uchun keling 2x moldan olamiz. Mayli, keling 2x moldan olamiz. X mol. Mana. Ekvivalentlar nisbatida oldik, teng miqdorda oldik, ya'ni. O'shanda buni x deb olsak, kislorodimiz qancha bo'ladi? 7.5x. Bu x bo'lsa, 2
sirvatimiz 3x. Bu yerda x miqdorda 3 ko'p 2 1/2x. Jamki sirvatlarni qo'shamiz. 3/2 1/2. 4 3 ga 1 qo'ysa 4 5 bo'lar ekan, to'g'rimi? To'g'ri hisobladik mana o'ylashimcha. 7 2 ga bo'lsak 3/2. X dan 3 ko'paytirsak 3x 3 ko'paytirib 2 bo'ldi, ya 1/2, to'g'ri. 3/2 1/2. 4/2 5, 5/2 3 8. Xo'p, 1/2 ga bo'lmaydigan bu son bo'lib chiqib qolyapti bu yerda. Qayerda xato qilgan bo'lishimiz mumkin. Tenglashda xato qildikmikan? Demak, 4 uglerod teng kelgan bu yerda. Vodorodimizni 12 12 teng, kislorodimizni 8 6 14 ta 12 kislorod teng bu yerda. Hop. Mana bu yerdachi. İkisi teng bu yerda. Vodorodimiz teng, kislorodimiz 6 ta 4 6 teng. Bu yer 3-ga kelamiz. Hop, uglerod 4 ta vodorodimiz 4 ta mana bu yerga 4 8 2 ko'paytirsak buni qo'shsak 10. Mana bu yerga 5 qo'yishimiz kerak ekan. Endi bo'linadigan son chiqadi. Mana bu yerga 5 qo'yamiz. Endi raqs tenglashdi. Hop, shunda 2/2 x bo'ladi. 2/2 x ga 3/2 x qo'ysak 6x, 3 9x. 1/2 bilan 9 bo'lib bo'linadi yaso. Qaraylik. 9 x imizni 1/2 ga teng ekan. X ni topamiz. Buning uchun 1/2 ni bo'lish kerak 9 ga. Hop, keling qisqartirib yuboramiz. Ikkalasini ham 0.5 ga bo'laylik. 0.5 ga bo'lsak 2 ko'paytir degani 0.5 ga bo'ldi degani bu 3 taqsim 18. Uchalasi 3 ga bo'lsak bo'ladimi? 3 ga bo'ladigan bo'lsak bu 1 bu 6. 1 taqsim 6 ekan. Endi mana bu x'imiz ana miqdori 1 taqsim 6. Bu ham 1 taqsim 6. Bu ham 1 taqsim 6 ekan mo'l. Dastlabki aralashma masalasini so'rayapti, ya'ni 1 taqsim 6 ni bunga ko'paytiramiz, 1 taqsim 6 ni bunga ko'paytiramiz, 1 taqsim 6 ni bunga ko'paytiramiz. Xo'p. Uchalasi ham bir xil miqdor ko'paytirar ekanmiz. Keling, bunaqada maliklar masalan qo'shib turib 1 taqsim 6 ga ko'paytirib qo'ya qolamiz. Mana buni maliklar masalasi nechiga teng? 30 ga teng. Buchi 28 ga teng. Bu 26 ga teng. Qo'shib chiqaylik. Xo'p, 30 ga qo'shamiz 26 ni 56, 66, 76, 84. 84 ekan. Molekulyar massasi mo'l ko'paytirib qo'yamiz buni. 84 ni 1 taqsim 6 ga ko'paytiramiz. Bu 1 bor degani, xarajisi 84 ni 6 ga bo'l degani. Xo'p, 84 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsak, demak 2 ga bo'lamiz, keling. 42 ni 3 ga bo'ladigani. 42 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, buni chiroyliroq son qilib o'ylab olishimiz mumkin, misol uchun 30 bilan 42 ni 12 deb belgilab olishimiz mumkin. 42 ni 30 bilan 12 deb belgilab oldim. 42 ni agar 3 ga bo'ladigan bo'lsangiz 10 bo'ladi. 12 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsangiz 4 bo'ladi. Qo'shsangiz javob 14.